Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Bugungi mashg'ulotimizning mavzusi o'zbek tilining leksik qatlamlari. Hammamizga ma'lum, o'zbek xalqi tarixiy davrlar mobaynida boshqa xalqlar bilan iqtisodiy, siyosiy, madaniy aloqada bo'lib kelgan. Bu aloqalar o'zaro aloqada bo'lgan xalqning tiliga ma'lum darajada o'z ta'sirini o'tkazadi. Hozirgi o'zbek tilining leksikasi tarixiy jihatdan ikki qatlamga ajraladi. Birinchisi o'z qatlam, ikkinchisi esa o'zlashgan qatlam. O'z qatlam deganda biz nimani tushunamiz? O'z qatlamda umum turkiy so'zlar va o'zbekcha so'zlar kiradi. Umum turkiy so'zlar deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Ko'pchilik turkiy xalqlar tilida so'zlar umum ko'pchilik turkiy xalqlar uchun umumiy bo'lgan so'zlar umum turkiy so'zlar deyiladi. Bu so'zlar turkiy qatlamning turkiy xalqlarning goh qo'shilishi, goh ajralishi natijasida yuzaga kelgan. Hozirda turkiy xalqlar sirasiga turkiy xalqlar tilda so'zlashuvchi 24 ta til mavjud. Bularga o'zbek, qozoq, uyg'ur, boshqirt, tatar, turkman, Ozarbayjon kabi xalqlarning so'zlashuvchi tillari kiradi. Ikkinchisi esa o'zlashgan qatlam. Ya'ni o'zbek tiliga o'zlashgan qatlam deganda biz boshqa tillardan, turkiy tillardan tashqari bo'lgan boshqa tillardan kirib kelgan so'zlarni tushunamiz. Masalan, rus tilidan so'zlar bizda juda ham ko'p kirib kelgan va juda ko'p qo'llaniladi. Bunga asosiy sabab shuki, ma'lum bir 19-chi asrning boshlarida, 20-chi asrning boshlarida bizning mamlakatimizga rus xalqini orasidan xalqlar ko'chib kelishgan, rus ishchilari, ustalari, askarlari, chinovniklari kirib kelishgan va ular o'zlarini bilan birga albatta ularning tili ham kirib kelgan va mana shu xalqlar, o'zbek xalqlari orasida ular yashashgan va o'zaro muomalani yo'lga qo'yishgan, muloqot qilishgan. Bunday paytda albatta ularning aytgan so'zlari, ularning o'zlari bilan olib kirib kelgan yangiliklarini bizning tilimizda ham o'z ifodasini topgan. Masalan, choynik so'zlari, samovar so'zlari, sklad so'zlari, advokat so'zlari, ofitser degan so'zlar kirib kelgan, lekin uni o'zbeklar o'zlarining shivasi bilan ishlatganlar. Masalan, chaynikni choynak sifatida yoki bo'lmasa sklad so'zini iskalat deb ishlatganmiz. Yoki bo'lmasa ofitser so'zini ofitser deb sifatda ishlatib kelishgan. Undan tashqari matbuot orqali ham chetdan juda ko'p so'zlar kirib kelgan. Sababi bizni masalan mana shu o'tgan asrimizni o'rtalarida agar fabrika, pochta, zavod degan so'zlar kirib kelgan bo'lsa, uning rivojlanish, taraqqiyot natijasida qancha chetdan bizga yangi mahsulotlar, yangi tovarlar, mollar kirib kelishi bilan ularning nomlari ham o'zi bilan birga kirib kelgan. O'zbek tili leksikasining ishlatilish doirasi quyidagicha: o'zbek tili leksikasi shu tilda gaplashuvchi kishilar tomonidan bir xilda qo'llaniladi, bir xilda ishlatiladi. Ya'ni hammamiz masalan qaysi o'zbek tilida o'zbek xalqi gaplashadigan bo'lsa, uning so'zlari ham bir-biri bilan uyg'un, bir-biri bilan bir xil so'zlar ko'proq ishlatiladi. Ayrim so'zlar keng jamoatchilik orasida ishlatilsa, ba'zilari esa ma'lum hududlarda, ma'lum territoriyalarda ishlatiladi. Ayniqsa kasb hunarga oid so'zlar yoki bo'lmasa atamalar, bular hammasi o'zining nuqtai nazaridan, o'zining yo'nalish nuqtai nazaridan ishlatiladi. O'zbek tilida gaplashuvchi
barcha kishilar tilida qo'llanadigan so'zlar ishlatilish doirasi chegaralanmagan leksika deyiladi. Ya'ni hamma so'zlaydigan, hamma shu xalq, shu millat so'zlaydigan so'zlarni ham ko'pchiligi chegaralanmagan leksika. İşletiliş doirası chegaralanmagan leksikadan yaşaş joyi, kasbi, hunari, jinsi, madaniy saviyasidan qat'i nazar barcha o'zbek millatiga mansub kishilar foydalanadi. Shunga ko'ra ular umum iste'moldagi so'zlar deb ham yuritiladi. İşletiliş doirası chegaralangan leksika deganda nima tushunishimiz kerak? Tildagi so'zlarning umum xalq tomonidan ishlatilmaydigan qismi ishlatish doirasi chegaralanganda chegaralangan leksika deyiladi. Bunday so'zlarning ishlatilishi ma'lum sabablarga ko'ra chegaralangan bo'ladi. İşletiliş derecesi çigarlangan leksikada dialektal sözler, atamalar, jargonlar, argolar kiradi. Kasb-hunar leksikası deganda o'zbek xalqi hammamizga ma'lum, nafaqat o'zbek barcha xalqlar qadimdan turli kasb-hunarlar bilan shug'ullanib keladi. Har qanday odam o'zini kasbiga oid shug'ullangandan keyin shu kasbga oid so'zlarni ishlatiladi. Masalan, qadimda ustalar bo'lishgan, ular o'zlariga xos so'zlarni ishlatgan, yoki bo'lmasam tandirchilar bo'lgan, ular o'ziga xos tandir, loy, shuvoq degan so'zlarni ishlatganlar. Shunga o'xshab har bir kasbning o'ziga xos so'zlari mavjud. Undan tashqari atamalar deb aytdik, yuqorida ishlatiladi chegaralanmagan so'zlarga. Fan texnika, xalq xo'jaligi, qishloq xo'jaligiga doir ilmiy tushunchalarni aniq ifodalaydigan so'zlar atamalar deyiladi. Atamalar esa masalan kimiya, biologiya, fizika kabi so'zlar atamalar. O'zbek tilining o'ziga xos atamalari bular masalan ot, sifat, son kabi so'zlar hisoblanadi. O'zbek tili leksikasining boyish manbalari quyidagicha. Ya'ni til hech qachon to'xtab qolmaydi hech joyda. Til har doim rivojlanib, xalq rivojlanib, iqtisodiyot, taraqqiyot rivojlanib borgan sari til ham rivojlanib boradi. O'zbek tilining rivojlanishiga asosiy sabab ana shu xalqning yaratgan yangiliklari, boshqa tillardan kirib kelayotgan yangiliklar, ayniqsa mana keyingi paytda kirib kelayotgan axborot texnologiyasiga oid bo'lgan yangi so'zlar bular tilning boyib borishiga sababchi bo'ladi. Chunki har bir kirib kelgan mahsulot o'zining nomi bilan kirib keladi. Masalan, kompyuter, printer, singari proyektor singari so'zlar va shunga o'xshagan hozir menejer degan so'zlar kirib keldi. Judayam ko'p so'zlar kirib kelyapti. Demak, o'zbek tili leksikasi bir joyda to'xtab qolmaydi, doim rivojlanishda, taraqqiyotda bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.